Yog'ar edi yomg'irlar, bulut orti samolar. Kecha bo'lganlar birga, bugun nega tanholar? Ko'rinmasin g'amxo'rlar, yolg'iz qoldirsin ular. Axir bugun kun o'zga, quyosh bugun dam olar. Yomg'irsiz soyabonda yurishga ulgurmadik, tez ulg'aydik, negadir hali beri pul demadik, kutmadik, dam olishga ishlagani tundamadik, hatto jahl qilishganda bizga qarab kuldimidik. Qancha mulozamatlar, prinsip unamadik, hatto hayotimizdan ketganlarni qaytarishga undamadik. Harakat qilmadik, lekin hurmatimizni bulg'amadik, balki pastga tushdik, lekin eng pastiga qulamadik. Kim bo'lib, kim bo'lib, parvoz qilar kim bo'lib? Jonga tegdi axir, ijod qilmadik berkin bo'lib. G'oyib tomonga ketganmidik shunchaki jim bo'lib. Balki bugun qaytamiz bolalikdagi do'sting bo'lib. Birni doim ming bo'lib, bir tirildik ming o'lib. Balki san'at auditoriyasi ko'rindi ring bo'lib. Balki bo'lar ishlaga ketsada sabring to'lib. Balki yashaganim yaxshi san'atimda king bo'lib. Huzur topaman deb telbalarcha tom ketibdi. Uzr, yuragim 2014da qolib ketibdi. Hayotda bosamiz qadam, balki bugun ulguramiz. Xuddi trenajyor zaldek turgan joyda yuguramiz. Buni yana eslaymiz, qanaqa botadi. Hozircha buyrug'im faqat ofitsiantga o'tadi. Yoki zo'ring, yoki zaring bo'lmasachi, kimsan? Hatto sevgimassan, sevgiga o'tkinchisan. Yomg'ir, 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 yomg'ir. Ertangi orzular bo'lib ertagalikka залог. Biznesmen emasman, lekin to'lagan edim налог. Shunda ham hech kim bilan qurolmadim dialog. Hatto janr nostandart, rost emas reggae rock. Yo'q, bizni shaharda balki yo'q Chinatown. Har ikkinchi odamda kamida ikkita akkaunt. Умиротворение, balki har bir kunim bitta raund. Стихотворение manda bitta qator, bitta sound. Ertangi kunimni qora qalamda chizib eskiz. Bir kishi aytardi menga: "Nimaga buncha zerikdingiz?" Yo'q, zerikish gunohdir balki uqtirib. Shunchaki dam olishingiz kerak deganda doktorim. Alda berganda yomg'ir, unutgan edik qishni. Hattoki qalb yarasini o'rganib oldik tikishni. Aslida biz sevmadik, biz o'zimizga senator. Ko'ngli ochiq ko'rinsak-da, qalbimiz terminator. Qancha vaqt o'tib ketibdi. Gapirma. Major qayerda ekan, major? Boramizmi? Ketdik. Davom etadi yog'ishni esga solib nimalarni. Tomchi ortida qoladi bugungi xotiralarim. Tor ko'ringanida atrof, ko'zim xiralanib. Tishim og'riganda yotgan edim axir dumalanib. Bir paytlar so'rashardik do'stlarim: "Qalay, amigo?" Ko'chalarni aylanardik xursand, tagimda Tigo. Kelajagimni kutardim chillab go'yo xatiko. Balki yana yillar o'tib bir kuni uramiz bingo. Dik yana yo'llar suzib o'tdik, dengizu ko'llar ko'rdik, qancha onlar topdik soxta mehribonlar. Yomg'ir osti sayr qilamiz biz bugun, izlamay kulrang osmondan nur bugun. Cheksiz bo'lgan biz bilan bu yo'l bugun, o'zimizga ko'p qilib oq yo'l bugun, oq yo'l bugun. Oh, yomg'ir yog'ar bugun. Yomg'ir yog'ar bugun. Yomg'ir yog'ar bugun. Tinmay yog'ar bugun. Kezaman ko'chalarni, bo'shoqin ko'chalarni. Atrof olam uyquda, qulog'imga ko'chalarmi. Shuncha yil o'tib, bugun kuzataman falakni. E'tibor bermaylar, axir sog'inganman kamalakni. Yomg'ir tinadi asta, turaman berkinmasdan. Berishmasin e'tibor, chunki man hech kim emasman. Hayolim parishon, turaman orzuga ishonib. Go'yo film qahramonidek suvda ketaman yonib. Aytishadi, orzular kema kabi yo'l boshlar. Unda nega orzular Titanik kabi yon boshlar? Eh, yoshlarga statuslar bo'ldi yo'ldoshlar. Unda bizni orzularimiz qayerga yo'l boshlar? Yo, flow qilaman deb urinmadim. Yordam so'rab taqdirimni ko'ziga hech ko'rinmadim. Manga bermadi litsenziya, baribir kutmayman pensiya. Urinmaganimiz bo'lsin, qotib ketadi bu ensa. Erishmadik litsenziyaga, mayli xo'p. Bachkana xonandalar litsenziya tufayli ko'p. Mayli, bari balki ko'p, balki ular bilan TikTok. Axir litsenziya olmasdan ham shuncha payt yurdik to'q. Yo'q, kommunist yo komsomol emasman. Axir pasportimiz bor, lekin astimol emasman. Axir doim javob berganim 100 ta nol emasman. Repim